kuzchalarimizda nimalar kutayotgani siz kabi biz uchun ham qiziq. Ishtirokchilar erta tongdan yangi umidlar, orzular va kutilmagan sarguzashtlarga boy kun sari otlandi. Teatr muqaddas dargoh. U ne iste'dodlar yetishib chiqishiga sabab bo'lgan maskan. Shu bois bu gal ularning vaqtini yanada mazmunli o'tkazish maqsadida poytaxtimizdagi Alisher Navoiy nomidagi Davlat akademik katta teatrga sayohat uyushtirdik. U yerda bolajonlarni teatrning jonkuyar san'at ustalari iliq kutib olishdi. O'zbekiston xalq artisti Normomun Sultonov teatr tarixi va buguni haqida so'zlab berdi. Hammasi pul ishlaydi. Ручной работа. Здесь такой ничего нет, как сейчас у нас принято на Востоке. Здесь каждый сантиметр сделан душой. Сантиметр здесь заложен в нашей истории. История Узбекистана. История Самарканда. Shu bilan birga Normomun Sultonov bolalar bilan birgalikda teatrning katta zalida mahorat darsini ham olib bordi. Qiziquvchi ishtirokchilar teatr sahnasida yangi asarga tayyorgarlik jarayonini, mashaqqatlarini o'z ko'zlari bilan ko'rib, san'atga bo'lgan mehr muhabbatlari yanada oshdi. Shunday ishtiyoq bilan yulduzchalar yana sahna tomon ildam qadam bosishdi. Ko'p tanlovlarda ishtirok etganman. Eng kattasi bu Rossiyaning Sochi shahrida bo'lib o'tgan Avatsiya nomli konkursda faxrli birinchi o'rin oldim. U yerda ikkita qo'shig'im aytdim. Birinchisi Usulimiyu, ikkinchisi Hojidarg'a. G'olib bo'lsam birinchi navbatda o'z ustimda yanada ishlayman. Hamda ustozlarimga rahmat deyman. Yulduzchani tashkil qilgan tashkilotchilarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Kelajakda O'zbekiston Davlat konservatoriyasida tahsil olmoqchiman. Keyinchalik Avaz Rajabov, Ramiz Usmonovga o'xshagan mashhur operachi bo'lmoqchiman. Chupa la tutta bella
Ayrim sabablarga ko'ra Milena Madmusayeva bizni tark etdilar. O'rinlariga Karen G'afurjonovichni keldilar va birinchi so'zni ularga bermoqchiman. Menga yoqdi. Menga yoqdi. Oddiy aytganda menga yoqdi va nima desam ekan, jo'r ovozda etilgan. Sizlar o'zi eskitdan duetmisizlar yoki bugun bir-biringizni topib chiqdingizlarmi sahnaga? 2 haftadan beri birga shug'ullanyapmiz. Shiddatli mazza qilib mashg'ulot etdingiz. Rahmat. Zo'r. Menga yoqdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Albatta, mana o'zi qarsaylardan ham ma'lum, menga ham juda ham yoqdi. Endi kamchiliksiz bo'lmaydi. Ayrim joylarda partnalardan ketish bo'ldi, lekin men juda ham mazza qilib eshitdim. Ularning bir sahna mahoratlari, ikkalovlariga ham ovoz beraman. Xuddi bir Don Kixotni ko'rganday bo'ldim. Keyin o'sha mahorat, artistizm mana shu tomon bilan sizlar yaxshigina nima qilib oldilaring. Yaxshi. Baraka topinglar, rahmat. Rahmat. Rahmat ustoz. Bular bir-birini topganini qarang. Domlalar bittami? Yo'q. Yo'q, bitta domlada qatnashasizlar. Yo'q. Bulibulimni soldat qo'shig'ini kimdan chiqdi bu fikr? Aytish. Ustozlarimizdan. Yo'q, to'g'ri fikr, juda ham yaxshi ko'rinish bo'ldi, yaxshi chiqish bo'ldi. Ovozinglar farqi, yoshinglar farqi bo'lgani bilan, lekin mana shu sahnani chiroyli chiqish bo'ldi-da. Men ham shu vollarda ikkalovini chiqishiga tarafdorman. Ajoyib bo'ldi mana. Eng hammasi joyida-da qarang. Asar to'g'ri tanlangan. Yoshi ikkalasini ancha katta farq bo'lgani bilan mana hozir bu kamiz ham ayni mutatsiyani o'rtasida turibdi. Lekin mana o'zini ovozda aytyapti-da. Mana o'zini ovozda to'g'ri aytyaptilar. Boyagidan hech qanaqa tomonidan anaqa qilishlar yo'q, to'g'ri. Mutatsiyalik ishi ozginagina bitta joyida ozginagina bo'ldi, ozgina ketdi nimadan. Lekin zo'r aytyapti. Qolaversa mana ikkalasi bir-birini juda sahnada harakatlari ham ashulani ma'nosini biladi, lekin eng asosiysi so'zlariga xos mana Karina kam bilan gaplashdimiz, so'zlarini bironta joyida xato qilmadi. O'sha xuddi o'sha katta buyuk san'atkorlarimiz Pavarotti aytganidek, biz aytib yurgan mana shu hozirgacha biz ham mana shu so'zlarni aytib yuramiz. Adashmadi so'zlarda ikkalasi. Ustoz yaxshi ishlagan. Barakalla. Qanday bo'ldi? Taassurotlar qanday? Hayajon juda kuchli bo'ldi, ikkalamizda ham. Juda kuchli. Va natija? Zo'r. Ustozlar ikkalamizni ham ma'qullashdi. Endi bu yog'ini xudo xohlasa, ustozlarimiz hal qilishdi. Demak, 3-chi bosqichga ikkalangiz ham o'tdingiz. Endi so'zlar hal qilamiz. O'zi ijro yoqdimi? Ijro o'zimizga ham yoqdi. Mazza qilib kuyladik. Sizchi? Biz ham mazza qilib kuyladik shu ukamiz bilan. Bular bilan birga bo'lganimdan xursandman. Akam bilan duet aytgan yoqsin. Albatta. Xudo xohlasa bundan keyin ham duet aytish niyatimiz bor bizda. Albatta. Kimlarga minnatdorchilik bildirardingiz? Men birinchi bo'lib ustozlarimga minnatdorchilik bildiraman. Sharofiddin Ahmedov ustozimga katta rahmat deyman. Men ham o'zimning ustozim Xushnudbek Bozorboyevga katta rahmat demoqchiman. Keyin bizni 2 hafta ichida tayyorlagan ustozlarga, Saida opalarga, hammalarga, mana shu Yulduzchan tashkilotchilarga, rejissyorlarga hammasiga katta rahmat demoqchiman.